Assalomu alaykum, Brend Metal obunachilari. Xudo xohlasa, biz navbatdagi darvozalarimizni video обзор qilish masalasi bo'yicha gaplashamiz. Bu darvozamizni o'sh reklamaga tayyorlagan darvozamiz. Eni 3,5, balandligi 3 metr razmerda qilib berganmiz. Bu darvozamizga yondor qismlariga 10lik shvillerdan foydalanib berganmiz. Aylana atrofi, ya'ni 10lik shvillerdan foydalanilgan. Mana bu ichki qo'rg'a qismlari 6 ga 4, 1.2 стенка larda qilib berilgan. Bu darvozamizni лист lari 1.2 dan foydalangan. Mana bu yaltiroq joylariga нержавейка dan foydalanib ishlab berganmiz. Bu darvozamizni 1 metr kvadrati 750 ming so'mdan chiqadi. Asli bu darvozamizda xo'sh 450 ming so'mdan 700 minggacha bor. 700 ming so'mdan 900 ming so'mgachaligi ikki qavatli variant hisoblanadi. Bu darvozamiz мокрый asfalt rangga sochilgan, taglari грунтовка lar sochib, полный ishlovlarni berib o'tganmiz. Bu darvozamizga глянцевый laklar sochilgan, полный, xudo xohlasa, tekisga ishlab berilgan darvozamiz. Штамповка darvozamiz 1 kvadratda 700 ming so'mdan qilib beramiz. Agar Brend Metal nomidan chiqadigan bo'lsalar, 650 ming so'mga tushirilgan holda aksiya narxida qilib bera olamiz. Mana bu keyingi darvozamizni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bu darvozamizni 1 metr kvadrati 550 ming so'mdan qilib beramiz. Yondorlari 8 ga 6, taglari shviller 6 ga 4 lari o'sh birlik стенка da qilingan. Mana bu лист larni 1.2 da o'rta 4 ta лист da 1.2 da tepa pastlari 0.9 лист da foydalanilgan. Ranglari шоколад, mana bu tilla rang joylarini нержавейка da foydalanib, xudo xohlasa, нержавейка larga 10 yilgacha garantiya bera olamiz. Mana bu нержавейка ni germetikada qotirganmiz. Bu germetikalarga o'sh 2 yilgacha kafolatlarni taqdim etgan holda bemalol sotib olishingiz mumkin. Bu darvozani общий turish narxi 5 million 950 ming so'mga butun O'zbekiston bo'ylab доставка, установка qilgan holatda o'rnatib beramiz. Endi keyingi darvozamizni обзор i. Bu darvozamizda o'sh bo'yi 3,40, eni 3 metr razmerda tayyorlangan darvozamiz. Mana bu o'rta to'rtta лист i 1.2, tepa pastlari 0.9 лист da foydalanilgan. Mana bu asosiy qo'rg'a qismlari 1.2 materialda foydalanilgan. Ichki qo'rg'a qismlari birlik стенка da 6 ga 4 da, taglari 8 lik shvillerdan qilinadi doimgidek. Yondorlari 8 ga 6, tepalarini сквозной qilib, arkali qilib ishlab bergan darvozamiz 1 metr kvadrati 550 ming so'mdan 700 ming so'mgacha bor. Undan arzonlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran pastdagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Постоянно doimiy 24 ga 7 xizmatingizdamiz.